Yo, assalomu alaykum barcha-barchaga yangi epizodimga xush kelibsizlar. Men bugun O'zbekistonda, Toshkentdaman, aynan Square'da. Esingizda bo'lsa, Gollandiyada O'zbekiston haqida Yevropaliklardan so'ragandim. Ko'pchilik bilmaganda endi aniqi baxtga qarshi, no bilganlar ham bor edi. O'zbekistonliklar uchun, misol uchun bizning xalqimiz uchun Gollandiya qanchalik mashhurligini sinab o'tamiz. Qani boshlaymiz. Xo'p, sizda birinchi ishtirokchi. Xo'p, qarang, OKBaskga bitta video ko'rsataman-da hozir. O'sha qaysi tilligini topishingiz kerak? To'rtta savol bo'ladi, ketma-ket. O'shalardan uchtasi hatto javob bersangiz, sovg'a bor. Xo'p, birinchi video ketdi. Hey, olen Otabek, olen Kotosin, Uzbekistanista. Mutta asum den hagissa. Haluan sinun tilavan YouTube kanavi. Kitos, ya hey. Nima deb o'ylaysiz, qaysi til bu? Arabcha. Yo'q. Ya'ni ikkita bayli sizga shans. Ben buraya gittim bu, yordam yedim. Avrupa'daki bir devlet tutuldu. Avrupa'daki yok? He. Portugal. Yok, ben yine tuttum. Argentina değil mi sen? Yok. Norveç, Daniya. Yok, doğru olmaz. Avrupa'da ben Argentina. Yok, keyifli sok, gelin, gelin. Hop, bayrağı korusun ama tortta top şiş kere. Hop, kaç devlet bayrağı? Meksika? Tamam, kendisi. Avustralya. Ya. Zelanda, Nova Zelanda. Yangi Zelanda. Germany. Yok. Gülüyor. Tamam, kendisi. Bu ara, California mı? Yok. Gülüyor, okey. Böyle, okey, ikisi topamadı. Rahmet. Tamam, kendisi. Tamam, eski video koy, şartı bilesi. Video koyu ver ama, kaysızlığın topşiz kere. Hoi, ik ben Otabek, ik kom uit Uzbekistan, maar ik woon in Den Haag. Ik wil dat je je abonneert op mijn YouTube kanaal alsjeblieft. En dankjewel, tot ziens. De meeste woorden is, ga je stil op? Engels stil je bruis, jullie? Ja, Engels stil was ook. Ik weet, heel erg goed. Japon stil ik ook weer op. Japon? Maar als je Jordaan weer aan, Europa denk je, op de toilet stil. Franse. Top over, het is oké. Dankjewel. Fransus? Fransus stil. Yo, yana bir marta harakat qilib ko'ring. Latviya. Latishmi? Xo'p, bayli, top olmadingiz, keyingisi. Qaysi davlat bayrog'i? Yevropa bo'lsa, hop. Yo, bilmadim. Ya bu Yevropa emas. Meksikaniki. To'g'ri. Keyingisi? Bu Avstraliyaniki. Yo'q, noto'g'ri. Xo'p. Yevropa degan xo'p. Germaniya lekin. Yo'q. Norvegiya. Yo'q. Niderlandiya. To'g'ri. Rossiyaniki. Yo'q. Швейцарием, швейцам. Йо. Нидерланды. Топа, топа. Я на бите совал сізге, Нидерландия деген ізге. Нидерландияны қошны дәулетләрін сана бере алыйсыз ма? Нидерландияны? Дания, Бельгия. Йо, Дания хата. Бельгия тоғырым? Бельгия тоғырым. Нидерландия. Йо, йо, оке. Нидерландия. Австрия. Йо, оке, топа, Австрия пасырауды в Европа, ұрттарауды. Олы рахмат, что Netherlands. Yeah. Where is it? It's in Europe. I know. maybe Switzerland. Switzerland. Yes, maybe. No. Austria. What? Austria. Austria. Yeah. No, it's far. Okay, one more time. You can try. Latvia. Xo'p, qaysi tilligini topinglar? Hoy, ik ben Otabek, ik kom uit Uzbekistan, maar ik woon in Den Haag. Angliski? Ja. Живой ештасмы? Ik ben Otabek, ik spreek een beetje Nederlands. Ik kom uit Uzbekistan. Ik ben 26 jaar oud. Nee. Angliski? Angliski? Нет. Нет? Нет. Немс. Немс. Яқин келдиз, yana bitta urinib ko'ring. Bor, prima oilasi. Qaysi tilga o'xshatdi yana? Ah. Oh my god. No. Yok. Нет.
Турецкий. Турецкий? Турецкий. Этот? Да. Точно? Я не знаю. Французский? Ней. Niet meer. Ja, ik ben Otterberg, ik ben 26 jaar oud. Ik kom uit Oezbekistan, maar ik woon in... Niemets. Ja, geen kildes, nog niet Niemets. Italiaanske, Spanske, maar... Ja, dat wel weet ik. Niemets? Niet. Niemets? Close, jaken. Norweerske. Nee, het wil Nederlandske. Women. Kaysi devletin bayrağı? Okay, первый. Мексика. Okay. Франция. Англия, Франция. Англия. No. И правильно? Нет, правильно, все плохо. Okay, next. Австралия. Mm-hmm. Нет. Окей. Нидерланды. А, стоп. Шотландия. No. It's okay. Опять Англия. Англия. Нет. Франция. Франция. А, нет. Не Россия, не Россия. Норвегия. Вот это была. Нет? Давай еще. Вот это Нидерланды. Да, правильно. Короче, Нидерландия, сорыгандым, да? Узбекистан хакада канака билишады. Эн Узбекистанге келип тур, Узбекистанлардан сорам, Нидерландия хакада канчалык билишар экен? Болду шу. Ха, бу Мексика иде. Буны Новая Зеландия, Исландия и Нидерландия. Спасибо вам большое. Да, да. Очень, да? Да. Окей, спасибо. Рахмат. Рахмат, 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 рахмат. Э? А я тупая. Вот я даже там это знаю. Subscribe. Yeah. Объясни, брат. Subscribe, да? Да. Название канала. Да. А у нас что за пристав? Расскажите, что там разыгрываете? Не-не-не. Нам не просто интересно. Тикет на Нидерландию. Такой шанс. Окей, эй. Серьезно, нету? Нет. Why the? Окей. It's called Otterberg Sadirov. Ko'r aslida savollar qiyin deyishyapti, lekin nazarimda qiyin emas, yana bilmadim. Endi bilganga oson, to'g'ri. Xo'p, bittasi aytib o'tdi sizlarga. Ishtirokchilar orasida rus tilida gapiradiganlar chiqib qoldi-da, men rus tilida yaxshi gapirayman, ingliziy, niderlandski mayli. No rus tilini ko'zini o'yib olaman. Shuning uchun rus tilini yaxshi biladiganlar ustida gul tashlashdi. Shuni aytmoqchi edim, bravo. Hey, Olen Otabek, Olen Kotosin, Uzbekistanista. Mutta asun den hagissa. Haluan sinun tilavan YouTube kanavi. Kiitos ja hei. Mutta asun den hagissa. Haluan sinun. Rus Frans Karis. Karis. Yo, topa vadile. Thailand mı? Thailand. Yo, ben size yordam beraman. Avrupa'daki bir devlet tili. Avrupa'daki? Da. Qaysi Litva bo'lishi mumkin? Litva. Yo, topa olmadingiz. Bayroqlarni ko'rsatdimi? Qaysi davlatni bayroqligini topishingiz kerak. Xo'p, ketdi. Aziz, davay. Bilmadim. Marokash bo'lsa kerak. Marokash? Yo'q. Mashhur bayroq lekin. Chunki ko'p sport anaqalarda, kinolarda ham chiqib turadi. Yana bilmadim. Fransiya, Avstraliya. Yaqin keldingiz? Avstriya. Yo. Sizniki Fransiyamidi? Fransiyani to'la qavasi. To'g'ri. Davomadingiz? Xo'p. Shvetsiya. Yaqin kelyapti, hammasi yaqin kelyapti. Yo'q, lekin. Finlandiya. Yo'q, topa olmadingiz. Yana bitta keyingisi. Buni ham topa olmasligim aniq. Dis. Gollandiya. To'g'ri, topdingiz. Rossiya. Yo'q, topa olmadingiz. Rossiya. Rossiya mana qaysi Rossiyami? Yo'q. Rossiyada oq tepada. Yana bitta savol beraman. Agar shuni topsanglar, keyingi shart anaqaga o'tamiz. Keyingi savolni ham beraman. Bitta topa olmasanglar, yutqizgan bo'lasiz. Niderlandiya davlatini bilasizlar, Gollandiya. O'shani qo'shni davlatlarni sanab beringlar. Shvetsiya, Finlandiya. Hop. Gollandiyaning qo'shni davlatlari? Da. Fransiya bittasi. Yana bitta turni. Shvetsiya yo'q. Shvetsiya o'rtaroqda, pastroq deydi. Topa olmadingiz. No, rahmat ishtirokingiz uchun.
Yordam beraman ikkita o'zi qo'shnisi. Endi ko'p prosta o'rtada suv bor, shuning uchun qo'shni hisoblanmaydi. Finlandiya bo'lsa kerak. Yana harakat qilib ko'ringchi. Shvetsiya, Polsha. Moldova. Yo, uju bular jancha uzoq edi. Rahmat ishtirokingiz. Birinchi aniqi gapirgan tilim Niderland tili edi. Ko'rsatgan bayroqlarim bittasi Islandiya, bittasi Yangi Zelandiya, bittasi Meksika, bittasi Niderlandiya bayrog'i edi. Fransuz tiliga o'xshab ketargan. Yo'q, ko'pchilik nemis tiliga o'xshatadi deydi, lekin chunki ani fransuzlar toa moa ani boshqacha-yu, bu unda xlari bor-da, xx, shuning uchun boshqacharoq. Hop, Niderlandiyaning 3-chi savolimga javob, Niderlandiyaning qo'shnilari Belgiya bilan Germaniya edi. Niderlandiyaning poytaxti ne deydi? Bo'ldi, hop, rahmat ishtirokingiz uchun. Niderlandiyada O'zbekiston haqida so'ragandim. O'zbekistonni bilasizlarmi? O'z Yevropaliklar qanaqa o'zi ko'pchilik bilmagan. Sizlar ham bilmayapsizlar, hech qanaqasi yo'q. Aybi yo'q bu narsa, bo'lib turadi. Nu ko'rasizlar. Endi sekin-sekin o'rganasizlar, xudo xolasa. Otabek Sadirov. Otabek Sadirov. Bu betta men Yevropada yashash, ishlash, o'qish haqida videolar olaman-da. Shu bemalol kirib o'zingiz uchun aniq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Rahmat, charchamanglar. Sog' bo'linglar. Mayli, xo'p, rahmat. Xo'p, keyingi yana ham topish olmadi. Chota bugun hech kim sovg'a ola olmaydi yo menimcha. Xo'p, o'rtoqlar, hozirgina videoni tugatdik. Videodan olgan, qilgan videodan taassurotlarim sal anaqa bo'ldi. Nima deydi? Odamni ranjitdi. Yana qanaqa ma'noda ranjitdi? Ko'pchilik topa olmadi. Lekin Niderlandiyada olgan videoni ham ko'pchilik topamagan. Lekin bittasi topgan O'zbekistonni. Bittasi topgan, bitta ham odam topa olmadi. Odam o'shanga sal nima deydi? Sal g'alati. Shunaqa. Nu mayli, xudo xolasa keyingi sonlarida boshqacha savollar bilan shunaqa video qilishga harakat qilaman xudo xolasa. Kutib qolinglar. Rahmat. Hoi, ik ben Otabek. Ik kom uit Uzbekistan, maar ik woon in Den Haag. Ik wil dat je je abonneert op mijn YouTube-kanaal, alsjeblieft. En dankjewel, tot ziens. Hey, olen Otabek, olen kotosin Uzbekistanista. Mutta asun Den Haagista. Halloan sinun tilavan YouTube-kanavi. Kitos, ya hei.